2021 ikinci payısı mekanike 103 mi kilometre yürüptü. 2023 22 mi kilometre yürüyen. 57 mi kilometre yürüyen 2018-19. Kiraskas tozan 7300 dolar geçe pul körüptü 2016. 2021 yılı işlep çıkarılıyor. 63 mi kilometre yürüyen 4. payısı da. 2022 50 mi kilometre basıp otken 2013 246 mi kilometre yürüyen. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, sizlarga 14 kunlik umra safarini taklif qilamiz. Safarimiz 14 kundan iborat bo'lib, 3 kun Madinada, 11 kun Makkada. Paketimiz standart paket bo'lib, viza, bilet, 50 bosh xizmatlari, mehmonxona, 3 mahal Makkada, Madinada 2 mahal taomlanish, transport xizmatlari, hammasi paketimiz ichiga kiradi. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga aloqaga chiqing. Biz sizlarga xizmat ko'rsatishdan inshaalloh mamnun bo'lamiz. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari, kanalimiz mehmonlari. Bugun xudo xohlasa mana Qo'qon avtomashina bozoridan syomkalarimiz qilganmiz. Bu qismga qo'ldan kelgancha Cobalt'lardan syomka qildik. Video davomida ko'rasizlar. Yili eski, yangi mexanika avtomat hamma-hammasidan bor. Bittadan like bosib qo'yishdi, kanalimizga obuna bo'lishdi, albatta esinglardan chiqarmanglar. 2021 ni boshiga qo'ydik. Ikkinchi paysada mexanika. Yurgani qanaqa? 100 ming yurgan. 100 ming kilometr bosib o'tgan, ABS konditsioner, gazlari bor. Xadovoy karobkalar yaxshimi aka? İşi yok mu? Yok. Salon kolatları kekiler gen bu sürü. Şunki yok ha? Tanirovki ruhsatın babam tügadı mı? Tügadı. Yürgeni bana. 103 bin kilometre boptu. Mekanike çiğolları zavatsı koy. Kovri bar linonun kılınma gen. Arkasını basar orası mı? Arka salonları bana. Tanirovkiler tortu böyle gen kuru gavur. Hop. Bagaj kolatları kekiler gen bu sürü. Gazı 80 TL'ye iken zapas balondan kirat külü çoklar bana. 2021 ikinci payısı mekanike 103 km yürüptü. Çikolla hoşu veren. Çikolla verirler. Kiraske kanı kayken? Tozu. Kiraske 100 faiz tozu. Neç bulun arka bunu? 11 bin oldu veren. 11 bin dolar kemi bor. Soda buldun birime geniz? 10 yarım dolar veren. 10 yarım bin dolar geçe pul körüptü. Çünkü karab sobiler, olasılar. Fakat nakbülge satılan boşuna ki ya nasiye, barter yollar ya. Yo, nakka sot. Bu telefon numarası 95'lik. 95 kodu bulan 575 575 77 12 77 12 rakamiga aloqaga chiqurasizlar. Generalni davingiz berasim? Yo'q, o'tkazib olaman. Nomiga o'tkazib olish sharti bilan 2021 mexanika 103 ming kilometr yurgan, toza deyapsan aka. Ko'rsatib 100% toza, bemalol ustelarga borib ko'rsatib olasizlar. Nomerni ko'rmasdan generalni so'ravoribman, bu nomer auksionda. Xo'p, navbatdagi Cobalt'imiz 2023 yılda ishlab chiqarilgan, oppoq rangidan, 4-chi payisada 23 ming yurgan dedim. 22 ming yurgan. 22 ming kilometr yurgan, 4-chi paketlarida gaz bor, ABS konditsionerlari bor. Mashinani nima desam bo'ladi, rasodlarni so'rashimiz kerak yo'q. Yangi mashina ekan. Shunga yo'q, salon holatlari. Yurgani mana 22683 kilometr ekan. Pioneer magnitofon qo'yilgan, avtomat korobka, kovri bor, linolen qilinmagan, zavodskoy chexollar bilan mashina. Xo'p, buni bagaj holatlarini ham 2800 bir qator ko'rsatib beramiz. Orqa salonlari 23 ekan. 23 ha. Xo'p. 4-chi paketlarida 90 talik temir gaz, zapas balon, damkirat kulishlari bor, pol holatlari, zavod holatida. 2023 22 ming kilometr yurgan. Kraska tozami? Nech pul narxi buni? 12800. 12800 kami bor. Bor. Nech pul ko'rdi bu aka? 12000. 12000 ga bermadingiz. Bermadim. Ozmoz qo'shsa bittadan xudo xolos. Bittadan xudo xolos. Xo'p, bu ham faqat naqd pulmi yo nasiya yo'llaymi? Naqd bera olamiz, nasiya yo'q. Nasiya yo'q. Telefon nomeringiz 91 kodi bilan. 91 kodi bilan 688 688 76 67. 76 67. Generalni davingiz chiqadimi? Qilaveramiz. Chiqaveradi. Aloqaga chiqaverasizlar mana yurgani ozroqini yil yangisi so'raganlarga 2023 22 ming kilometr yurgan. Xo'p, navbatdagi Cobalt'imiz 2018-19 mexanika so'raganlarga oppoq rangidan. İkinci payısı mı? İkinci payısı. İkinci payısı da. Yürgeni kanıtı? Yürgeni 57 mi? 57 mi? 57 mi kilometre yürgen eken hali gaz ornatılmagan mı var mı? Gaz koyulmagan ha? Gaz koyulmagan. Balonlarını yandan görüyoruz.
Qada o'y korobkalar yaxshimi? Bo'ldim. Texnik holatdan hech qanaqa muammo yo'q. 57 ni yurgan mexanika. Do'stay bo'lan. Ketdimek. Gaz qo'yilmagan bemalol ko'rib olinglar. 25 ekan buni. 18 ga 19 dedingizmi? 2018 ga 19. Yurgani qancha edi buni? 57 ming kilometr yurgan 2018 ga 19. Kraskasi tozami? Kraskasi toza. Toza. Ichiga o'tmagan muskitli o'tmagan. Nechi pul narxi buni? Narxi 10300. 10300 kami bor. Nechi pulga bermadingiz aka? 9700 dollargacha pul ko'rayapti ekan, shunga qarab hisoblaysizlar, olasizlar. Faqat naqd pulmi aka? Faqat naqd pulmi yo boshqa kelishuvlar ham bor. Bu telefon nomeringiz 90 kodi bilan 305 3322 3322 raqamiga aloqaga chiqarasizlar. Mana Cobalt ishqibozlari 2018 ga 19. 2013 navbatdagi Cobaltimiz, yili eskiroq so'raganlarga. Yurgani qanaqa buni aka? Prabegi 256 km yurgan, 246 mil yurgan. ABS konditsioner, gazlari bor. Motor asotmaydimi? Qadavoy motor zo'r. Karobkachi? Bor. Alonlarni ko'ringlar. Polni shunga mashina. Bu 2003 paysi. 2. Kim paysiz? Yurganini ko'rsatmaydigandan ekan. Xo'p, buni bagaj holatlarini ham ko'rsatib beramiz hozir. Orqa salonlari tonirovkalar tortib qo'yilgan. Xo'p, bagaj holatlariga keladigan bo'lsak, 90 talik temir gaz. Zapas baloni bor, pol holatdan ko'rsa zavod holatida. 2013 246 ming kilometr yurgan. Kraskasi qanaqa buni aka? 50% kraskami? Kesib ulangan joylari bormi yo'qmi? Yo'q, yo'q, unaqalar. Petnochalar, shunaqalar. Hozir petno shunaqalar. Yuzakimi sepilgan. Ha, shunaqalar. Xo'p. Nechta pul bundan narxi aka? 7700 dan o'tib beraman. Nechta pul? 7700 dan. 7700 dollar kami bor. Nechta pul ko'rdi aka? Eng ko'pi. 7000 necha oshirishyapti? 7000 dollardan ko'proq pul ko'ryapti aka. Faqat naqd pulingizni otlama aka. Unaqalar. Barter nasiya 15 kun 2 marta qo'yib beraveramiz bir oygacha. Xo'p, telefon ham bor, ha? Yaxshiroq bo'lsa barter bor. Xo'p, o'zi qatori mashina bo'lsa kelishilgan holat topib olinar ekan. Bundan yangisi chiqib qolsa chini olaveramiz. Pul berib olaveramiz. Telefon nomeringiz 95 kodi bilan 882 0793 0793 raqamiga aloqaga chiqib olasizlar. 2022 navbatdagi Cobalt'imiz oppoq rangidan. Yurganini qolgan barcha ma'lumotlarni so'rab o'tib ketamiz. 4-chi paketli gaz, ABS konditsionerlari bor. O'zi mashina ham 4-chi paketda ekan. Xo'p. Balonlarini yonidan ko'ra olasizlar. Yurganini qolgan barcha ma'lumotlarni so'rab o'tib ketamiz. Mana 50 ming kilometr yurgan ekan, mana avtomat korobka. Chexollari yaxshi holatda. Kovri bor, linonan qilinmagan ekan. Bagaj holatlarini ham ochib ko'rsatib beramiz. 50 ming yuribdi bu. 2022 orqa salonlari. Xo'p. 4-chi paketlarni 90 talik metan gaz. Zapas baloni bor, dam kiratkich, pol holatlari mana. Xo'p, 2022 50 ming kilometr bosib o'tgan. Kraskasi? Petnosi ham yo'q. Nechta pul narxi? 12300 dollar. 12300 dollar kami bor. Savdo bo'ldim, bo'lmadim. So'rab ketishyapti. Xo'p. Bu narsaga chiqmaydimi? Yo'q, yo'q, chiqmaydi. Naqd pul bankga beraveramiz. Bo'laveradi. Mashina bo'lsa barterigachi. Mashina bo'lsa barterga, o'zi qatori bo'lsa mashina bo'laveradi. Xo'p, telefon nomeringiz 91 ming. 91 kodi bilan 688 688 7667 7667 raqamiga aloqaga chiqib olasizlar. 2022 azizlar, mana 50 ming kilometr yurgan. Kraskasi toza deb aytilyapti. Navbatdagi Cobalt'imiz 2016 yil ishlab chiqarilgan oppoq rangidan mexanika. Xo'p, 2-chi paysiyada mashina. Yurgani qanaqa aka? 408 ming. 408 ming kilometr bosib o'tgan ekan. ABS konditsioner, gazlari bor.
Xo'p, motor umuman ochilmagan hali. Xadovoy korobkasi? Zo'r. Zo'r deb aytilyapti. Balonlarni ko'ringlar. Motor asvod qilmayaptimi? Yo'q. Xo'p. Ichki holatlari mana. Ikkinchi paysada mashina. 409 ming yurgan ekan. Mexanika video registrator qo'yilgan aizlar. Xo'p. Kovrik bor, linonun qilingan chexollari. Bemalol yursanglar bo'laradigan holatda. Orqa salonlari, tonirovkalar tortib qo'yilgan. Xo'p, 90 talik temir metan gaz. Zapas balonlari bor. Pol holatlari mana ko'ra olasizlar. 2016 ikkinchi paysi mexanika 409 ga yurgan. Kraska qanaqa bundan aka? Ichiga o'tmaganmi? Kesib ulangan joylari yo'qmi? Yo'q, yo'q, kesilmagan. Nech pul narxi aka? Narxidan keyin 7300 ga bermaydi. 7.5 ming atrofida bitib qoladi. 7300 dollargacha pul ko'ribdi 2016. 7.5 ming atrofida beraman deyapti akamiz. Aloqaga chiqorasizlar. Faqat naqd pulmi aka? Boshqa narsa, partiyalar yo'qmi? Telefon nomeringiz 90 kodi bilan 309 403 403 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Cobalt ishqibozlari 2016 ikkinchi paysi, abs konditsionerlari boradan 409 ming kilometr yurgan. 2021 navbatdagi Cobalt'ning kraskasi avvalidan aytib o'tib ketilyapti, top toza deb. Xo'p, 4-chi paketdagi gaz bunda ham abs konditsionerlari bor. Yurgani qanaqa buni aka? 63 ming kilometr yurdi. Balonni ko'ringlar yonidan. Oh. 63 ming kilometr yurgan avtomat korobka yana bitta. Avtomatlari juda ham ko'payib ketyapti bozorda o'zi. E'tibor berayotgan bo'lsanglar. Xo'p. Chexollari zavodskoy. Kovrik bor, linonun qilinmagan. Orqa salonlari, tonirovkalar tortilgan. 21 ekan-a bu? 21. 90 talik 4-chi paketli metan gaz. Zapas balondan kiratilgan, pol holatlarini ko'ra olasiz. 2021 yilda ishlab chiqarilgan, 63 ming kilometr yurgan 4-chi paysida. Kraskasi? Yo'q, top toza. Toza. Nech pul bunlar? 11800. 11800 kami bor. Bor. Soda bo'ldim bunga. Nech pul? 11300 ga bermadi. 11300 dollargacha pul ko'ribdi, shunga qarab hisoblaydi olibasta. Faqat naqd pulmi aka? Naqd pul aka, bankga bera olamiz. O'zi qatori mashina bo'lsa, barter deyapsa. Barter ham bo'la oladi. Bo'l, telefon o'zi qatori mashina bo'lsa, 91li. 91 kodi bilan. 688 688 76 67. 76 67. Generalingiz ham chiqmaydimi? Berilaveradi. Aloqaga chiqorasizlar azizlar. 2021 63 ming kilometr yurgan ekan mana. Endi yangidan ko'ra 1000 dollar atrofida razilsa qilyapti, farq qilyapti. Pulingiz yetmay qolsa, shuna mashinadan ham bemalol olib minsanglar. Real yangidan farqi yo'q.